Tayyorlashi eng go'zal jarayoni. Assalomu alaykum, qadrli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Alhamdulillah, Alloh izni bilan Qarshi shahar, Shahrisabr shahridagi ishimizni tugatib oldik. Qashqadaryo viloyati Shahrisabr shahridagi ishimizni tugatib oldik. Qilayotgan ishlarimiz sizlarga manzur kelayotgan bo'lsa, albatta kanalimizni qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lib, layk bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Sizlarni qanaqadir qiziqtirgan savol yoki shunga o'xshash beton zina xizmat zakazlaringlar bo'lsa, описание telefon nomerimiz bemalol murojaat qilaverasizlar. Qisqacha zinapoyamiz haqida ma'lumot berib o'tib. Zinapoyamizni eni 1.30 sm, balandligi 14,5 sm, 14,4 aniqrog'i. 14,4 santimetrdan tushgan. Eng tor joyi tushir yeri 11 sm bo'lgan. Orqasi esa 52 dan bo'lgan. 52 santimetrdan orqa tomonlari. Mana shu oldi joyi esa 11 sm, mana bu orqasi esa 52 sm. Zinapoyamizning uzunligi esa 1.30 sm. E'tiboringiz uchun hammaga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Inshaalloh yaxshilikda ko'rishaylik. Shunga o'xshash beton zina xizmat zakazlaringlar bo'lsa, qo'ng'iroq qilaverasizlar degan umiddamiz.